Toshkentning qoq markazida joylashgan bu binoda O'zbekistonning aksar sirlari saqlanadi. Yashirincha olingan tasvirlarda mamlakatdagi eng yopiq tashkilot, O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati bosh binosi aks etgan. Bu yerda olingan qarorlar yaqin-yaqingacha o'zbekistonliklarning kundalik hayotini belgilab berardi. Binoni tasvirga olganlar hozir ham jinoiy javobgarlikka tortiladi. Hikoyamiz qahramoni ham aynan mana shu devorlar ortida tergov bo'linmasi rahbar bo'lgan. O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmatining yopiq eshiklari ortida u imzolagan hujjatlar ko'plab insonlarning hayotiga, taniqli ishbilarmonlar va biznesmenlarning hayotiga to'g'ridan to'g'ri ta'sir qilardi. U 2000 yildan boshlab 2014 yilga qadar ko'plab taniqli shaxsiyatlar, taniqli biznesmenlar va ishbilarmonlar ustidan tergov ishlarini olib borgan. U 4 yildan beri Turkiyada, Istanbul shahrida istiqomat qilmoqda. O'zbekistonda esa unga nisbatan qidiruv e'lon qilingan. 42 yashar Farrux To'xtamametov 4 yil muqaddam MXX podpolkovnigi edi. Respublika MXX'si tergov boshqarmasi 1 bo'linmasiga rahbarlik qilardi. Jasorat medali bilan taqdirlangan. Bugun ularning birortasi unda yo'q. U O'zbekistondan 4 yil muqaddam chiqib ketgan. Farrux To'xtamametov O'zbekistonda xizmat vakolatlarini suiiste'mol qilishda gumonlanib, qidiruvga berilgani haqida hozircha o'z tasdig'ini topmagan xabarlar tarqalgan. Ammo MXX zobiti O'zbekistonni qonunan tark etgani va Turkiyaga uni og'ir xastalik yetaklaganini aytadi. Farrux To'xtamametov bilan Istanbuldagi klinikalardan birida uchrashdim. U yuzini ko'rsatmaslik sharti bilan suhbatga rozi bo'ldi. 2013 yilda yarim bo'qog'im olingan, ya'ni bu kasallikni hamma bilsa kerak. Dori-darmon ichib turishim kerak. Hozirgi kunda ham har kuni Eutirox degan dori ichaman. Bu dorini agar kasallikli 2 kun yo 3 kun ichmagan taqdirda odam shishib xolis holatga, ya'ni yaroqsiz holatga kelib qoladi. Shuning uchun vatanimizdan uzoqda yurganimiz sababi ham shu yerda lichenie olaman. Lichenie 2014 yildan beri shu yerda lichenie olib, asosan ximioterapiya olaman. Keyin ximioterapiya olgandan keyin uni yuvish masalalarini taqvamiz. Harakatini qilyapmiz. Shu yerda doktorlar bir necha marotaba reanimatsiyaga tushdim. Reanimatsiyada doktorlar olib chiqishdi. Hozirgi kunda shu kasalligimiz tufayli shu yerda davo olib yuribmiz aka. Oilangiz bilansiz? Oilam bilan men aka, 5 ta bolam bor, 5 ta farzandim bor. Farzandlarim ham men bilan. To'g'ri, chet elda yashash juda og'ir. Hozirgi kunda asosiy sabab mani kasalligim bo'lgani uchun qarovchimiz ham yo'q, shunga majbur bo'ldik farzandlarimiz bilan hammamiz kelishga. Ya'ni turmush o'rtog'im ham qarab kelib turadi. Bu yerda hech kimimiz yo'q bizani. Faqatgina shu doktorxona bilan aloqadamiz. Yashash joyimiz ham shu gospital ichindagi ichidagi bizani tilda obshitda yashaymiz shu yotoqxonada. Endi bu doktorlar ham har xil dori chiqqan deydi, boshqa deydi. Shu dorilarni endi shu menda ham sinab ko'rishyapti. Sizda ya'ni bu saratonda qay darajasidasiz? Aka, men bu hozirgi kunda saraton deganda rak tushuniladi. Rakni 2 darajasida men aka. 2 darajasidan 3 darajasiga o'tar orasida turibman. Shunga hozir 2 darajasida qolgan taqdirda ham shu asosan nima desam bo'ladi. Uzoq bo'lsa
5 yillik umrimiz qoldimi, yo'qmi? Men Farruh To'xtimametov ahvoli haqida u davolanayotgan shifoxona rasmiylari bilan ham alohida suhbatlashdim. Ular haqiqatan ham uning saratondan davolanayotganini tasdiqladi. Ozodlik qo'lga kiritgan ma'lumotnomada ham uning kimyoviy terapiya olgani ta'kidlangan. Nimaga yuzingizni ko'rsatishimizni istamadingiz? Shart qo'yildi shunday bizga. Aka, yuzimni ko'rsatishimni sharti nimaki xohlamayman. Mani ham 5 ta bolam bor. Chet elda yurman, menga ham og'ir kasalligim bor. Tahdid bor deb o'ylaysizmi? Tahdid bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Sobiq adliya podpolkovnigi Farruh To'xtimametov o'zining milliy xavfsizlik xizmatidagi faoliyatiga oydinlik kiritdi. Tashkilotimiz asosan harbiy edi. Biz harbiy xizmatchi bo'lib hisoblanardik. Lekin harbiy xizmatchi bo'lganimiz bilan bir qatorda biz harbiy prokuraturaga o'xshab, biz harbiy tergovchi bo'lib hisoblanardik. Ya'ni harbiy tergovchi deganda, ya'ni biz hammamizni unvonlarimizga adliya maslahat, adliya degan anaqa qo'shilardi. Bizani boshqarmadi, hech qanaqa anaqa nima desam bo'ladi. Bizni boshqarma asosan Jinoyat protsessual kodeksini shu 34-moddasiga asosan ish olib borardi. Bu nimadan dalolat? O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati oxirgi chorak asr davomida cheksiz qudratdan bahramand bo'ldi. Lekin u zamonlar o'tdi dedi yangi prezident Shavkat Mirziyoyev. Ichki ishlar xodimi, prokuror, milliy xavfsizlik va hokazo vallomatlar o'tiribdi studiyada. Hammalaring bilinglar. Undaqa bilan birontalaring ertangunga ishlamaysizlar. Ana shuni hammamiz bilishimiz kerak. Odamlar aytsa baho bitta odamlar beradi. Hammamizga. Prezidentdan boshlab hammaga. Jumladan Milliy xavfsizlik xizmati ham. Milliy xavfsizlik xizmatini isloh qilishga va'da bergan Shavkat Mirziyoyev dastlab bu qudratli tashkilot vakolatlarini qisqartirdi. Xavfsizlik xizmatini deyarli 23 yil boshqargan Rustam Inoyatov 31 yanvarda iste'foga chiqarildi. Shavkat Mirziyoyev Milliy xavfsizlik xizmati raisining birinchi muavini Shuhrat G'ulomovni xiyonatda aybladi va bir umrga ozodlikdan mahrum etilganini bildirdi. Bu qudratli tashkilot raisining yana 3 muavini ishdan olindi. Aksar viloyatlardagi boshqarmalar raislari ham yo vazifalardan chetlatildi yoki nafaqaga chiqarildi. Yana 10 zobitlar ustidan jinoyat ishlari qo'zg'atildi. Milliy xavfsizlik xizmatida attestatsiya jarayoni borayotir. Farruh To'xtimametov O'zbekiston rahbari olib borayotgan islohotlarni to'la qo'llab-quvvatlashini aytadi. Ularni iqtisodiy, siyosiy, tashqi iqtisodiy olib borayotgan siyosatlarni to'liq qo'llab-quvvatlayman. To'g'ri siyosat bo'yapti. Chetizdi bo'lsam, mana shu Shavkat Miromonov shahriga gapirdingiz. Mirziyoyev janoblari yaqinda siz ishlagan tashkilot haqida juda ham keskin gaplar gapirdi va Milliy xavfsizlik xizmatini faoliyatini 37-yillardagi repressiyalarga o'xshatdi. Hozir o'shani ovozini sizga qo'yib beraman va xulosa bildirish o'zingizdan, maylimi? Mayli. 1 sekund. Menga kelgan xabar juda katta norozi tadbirkorlarning boshini yegan shu tashkilotda aytilgan bor. Bitta salgina ko'kargan odamni borib, "Sani otang kim, onang kim, otangni onasi kim?" deb tekshiraverib, hammani o'ldirdi, hamma ishbilarmon Buxorodan ko'chib ketdi. Sarton sargardon bo'ldi boshqa davlatlarda, boshqa yurtlarda, boshqa shaharlarda. Bu ham haqiqat. Shuning uchun bu janoblarni ham joyiga qo'yib, mana o'tirdi ko'kir, yerga qarab, bular bunday maydonlarga kelmas, bular go'yoki o'zlari o katakon bo'ldi. Bular bitta ota-onasidan qolgan bir vakolati bor. Umr manam tug'ilganda ularga buncha vakolat bermas Buxoroni. Prezidentimizni gaplari nihoyatda to'g'ri gapiryaptilar. Lekin prezident janoblari tadbirkorlarni boshini yegan mana shu milliy xavfsizlik xizmati deb aytyapti. Siz aynan mana shu iqtisodiy jinoyatlar bilan shug'ullanganmisiz? Shug'ullangan.
Men o'zingizga shuni olmaysizmi? Mana shu gap to'g'ri-to'g'ri qabul qilmaysizmi? Yo'q, men asosan Moliya vazirligidagi jinoyatlar, Tashqi iqtisodiy aloqalar vazirligidagi jinoyatlar va bojxona organlaridagi jinoyatlar bo'yicha tergov harakatlari, ya'ni jinoyat protsessual kodeksini o'sha moddasiga asosan ish olib borganman. Ya'ni siz davlat idoralaridagi nima desam bo'ladi, davlat idoralaridagi hisheniya derdik biz, o'sha talon-taroj qilish yuzasidan ish olib borganmiz. Men ham ishlagan bo'lim asosiy iqtisodiy jinoyatlar bo'yicha bo'ladi. O'sha iqtisodiy jinoyatlar. Siz o'zingiz birorta tadbirkorni shunday prezident janoblar aytmoqchi boshini yemaganmisiz? Men boshini yemaganmisiz deganda aka xafa bo'lmang-ku, boshini yeyish yemaslik u meni qo'limdagi narsa emas. Menga kelgan iqtisodiy hujjatlarni to'liq ravishda ko'rib chiqardim. Keyin esa prokuratura bilan prokuratura nazorati ostida agar jinoyat tarkibi bo'ladigan bo'lsa, jinoyat ishi qo'zg'atilardi. Sizga bir narsa ko'rsatmoqchiman. Mayli, mayli. Aslida biz uchrashuvimizga ham turtki bo'lgan narsa shu edi. Mayli. Mashhurim tanisizmi? Yaxshi. Taniyman. Tanisiz? Bu odam kim? Bu odam adashmasam oti esimdan nima edi? Azamjon. Azamjon bo'ladi. Toshkent viloyati. Toshkent viloyati Zangiota tumanida. Mana shu odam iddao qilishi 39 ta vagonni sotib qo'ygansiz mulkini. Hozir qo'yib bermasin ovozini, videosini. Shunda xullas, men oxiri bular yuklarni hammasini o'zimniki dedim. Birorta bir odamniki demagandan keyin bular bu pullarni ikki dunyoda to'la olmaysan. Men aytdim, nasib qilsa to'layman, bo'lmasa kuchim boricha to'layman dedim. Xullas, meni bo'pti, yurishda, yozishda, qo'l qo'ydirishda, boshqa qilishda olib chiqib ketayotgan paytida chap tarafingga qaragin dedi. Chap tarafda milliy xavfsizlikni mashina panjaralari turibdi. Haligi inson aytdiki, Do'xtir Muhammedov farq etdiki, mani hali tajribamda bunaqa qilib o'z oyog'i bilan kirib, o'z oyog'i bilan chiqib ketayotgan insonni man hali ko'rmaganman. Sani qanaqa qilib qo'yibyotman, men tushunayotganim yo'q dedi haligi inson. Bu odam sahiz aytyapti, ismingizni aytyapti. Panjarani ko'rsatgan so'ngi o'ng tarafga qara degansiz. San hozirgacha tajribamda bo'lmagan, sani chiqarib olyapman deb aytgan ekansiz. Bunga nima deysiz? Men sizga buni holatini boshidan aytib bersam, bitta davom bor, siz qo'yib beraman, keyin shuni oxirigacha qilamiz. Faqat dedi, sanlarda 2 yil, 3 yil umuman biznes qilishing kerak emas, O'zbekistondan chiqishga zapret, tijorat shug'ullanmaysan. Xo'p dedim, musodara qilingan bazaga bordim, yukimni olaman desam, sotib olaman desam, u yerdan To'xta Muhammad Farq telefon qildi, qamoqda chirtaman, yana bir marta qadam bossang dedi. Ko'rasizmi? Ya'ni bu yerda 39 ta vagonga o'sha 2 milliarddan oshiqroq mablag' buni qarz borligi aniqlangan, to'lov borligi aniqlangan. Siz buni aytgansiz, imzo qo'ygan va o'zining mulkini olishga borgan paytda siz buni qanoqda chirtaman degansiz. Buni da'vo qilishcha, o'sha 39 ta vagondagi hamma narsani sotilgan va o'sha 39 ta vagondagi mahsulotlarning narxi uni hisob kitob bo'yicha o'sha paytda 10 million dollarga yaqin bo'lgan. 2 milliard endi o'shani 5 dan 1 qismi ham bo'lmagan. Nima deysiz bunga? Aka, adashmasam, familiyasi Yo'lchiyev bu bolani. Yo'lchiyevmi? Yo'lchiyev Azamjon. Tadbirkor bo'lgan aka. Bu Yo'lchiyev Azamjonga nisbatan jinoyat ishini qo'zg'atilishining sababi shundaki, Yo'lchiyev o'zi ham juda yaxshi biladi bu narsani. Bojxona organlari xodimlari har bir bojxona postini tekshirishga borib turadi. Nima deydi? Tahlil nomi asosida tahliliy boradi. Tahliliy borganda bu shaxsi kompaniyasiga kelgan mol-mulk Agniuporni kirpich deb aformit qilingan bo'lgan.
огнеупорный кирпич бўлгандан кейин бунга нисбатан бош тўловлари йўқ. Шу огнеупорный кирпични буни мен қилмаганман. Яъни ўша ўт тегишли мутахассислар томонидан, ака, анақа қилинган, узра. Tegishli mutaxassislar tomonidan ko'rib chiqilgan bu narsa, ya'ni bojxona organlarida bojxona xavfsizligi, bojxonada dasmotr bor, bojxona posti boshlig'i bor, bojxona nazoratchisi bor, bojxona tahlilchisi bor. Bu kamida 10 kishi tomonidan ko'rib chiqilgan. 10 kishi tomonidan ko'rib chiqilganda ichlari ochilib dasmotr, ya'ni ko'zdan kechirish o'tkazganda o'tdi Xitoy Xalq Respublikasidan kelgan. Har xil tovar moddiy boyliklar bo'lgan. Ular uchun boj to'lovlari to'lanishi lozim bo'lgan. Lekin bojxonadan kelgan hujjatlarga asosan Yo'lchiyev har faoliyatini bojxona xodimlari bilan kelishib, ba'zi birlari bilan kelishib, davlatga undiriladigan boj to'lovlarni to'lamay olib kelingan tovar moddiy boyliklarni olib chiqib ketish bilan shug'ullangan. Endi bu anaqalarni aytyapti, nima edi, rishvatga deyapti. Endi tergov boshqarmasida hamma joy rishvatga. Shu uchun u rishvatgani u kirishdan oldinda turadi, xavfsizlik uchun. Bu Toshkent chetidagi Milliy xavfsizlik xizmati hibsxonasi. Xalq orasida bu joy Gvardeyskiy nomi bilan tanilgan. Farruh To'xtimametov hibsdagi shaxslarni aynan shu yerda so'roq qilgan. Ammo xavfsizlik xizmati sobiq prezident Islom Karimov iqtidorida ekan, nafaqat Gvardeyskiyni, balki boshqa qamoqxona va hibsxonalarni ham nazorat qilardi. Jumladan O'zbekistondagi eng eski hibsxona Tosh turmani. Toshkentlik tadbirkor 42 yashar Jamshid Nuriddinov 2007-yilda ilk bor qimmatbaho mashinalar xizmatini taklif qiluvchi shirkat ochdi. 5 yil ichida uning shirkatidagi qimmatbaho mashinalar soni 60 taga yetdi. Jamshid Nuriddinovning aytishicha, uning shirkatini tortib olmoqchi bo'lgan tadbirkorga qarshilik qilishi natijasida 2012-yilning fevralda hibsga olindi. Va o'zi aytmoqchi, 8,5 oy davomida ko'z ko'rib quloq eshitmagan qiynoqlarga tushildi. Oper keldi, Jamshid dedi, sen menimcha uje tushundingmi obstanovkani? Birodi tushundim dedim. Menimcha tushungandekman dedim. Ana ikkita SMB, milliy xavfsizlik, men primoy ularga ishlayman dedi. I ularni senga sen to'g'ringda menga dobro berildi, ruxsat berildi. Agar sen bugunmi, ertagami o'lsang ham bitta spravka, infarkt degan spravka bilan o'ligingni chiqazib yuboramiz. Jamshid Nuriddinovdan O'zbekistondagi puldor va yirik ishbilarmonlarga qarshi ko'rsatma yozib berish talab qilinadi. U qamoqxona nazirlarining barcha talablariga rozi bo'ladi. Hattoki o'z akasiga qarshi ko'rsatma berishga majbur bo'ladi. Ammo qiynoqlar to'xtamaydi. U har ikki kunni ichida olib chiqib, просто так urishadi. Просто так, anu nima deydi? Oddiy narsadan topadi, masalan, nima ey, mana bu qog'oz bunaqa turibdi, mana bunaqa turishi kerak, yurib ketdi. Xo'p, nima qilish kerak? Kaltiysan shuning uchun. Bo'pti. Olib chiqishadi, urishadi. Endi urganda anu o'sha 8 ta haliga ambalda bo'lsa, o'sha yerdan bo'lmadimda endi ikkitasi bo'ladi. Ikkitasi oyog'im mushab turadi, oyog'im tegidan keyin dubinka bilan uradi 10 marta 20 marta. Keyin bir kuni bilmayman nima bo'ldi, ja u oper jahli chiqib turgan bo'lganmi? Ja azobga kirib ketdi urganda-da, shu bilan urayotganda oxiri yuzimda kuchli og'riq paydo bo'ldi. O'zim ham baqirib oldim, to'xtadim, bo'ldi, to'xtadim. Keyin to'xtadi. Tishim sindi mana dedim. Iltimos bo'ldi, urmadim. Tishim sindi, vobshe azoblanyapman. Sen qat sindi. Mashyola sindi. Sam shotmadi. Sam yana iminni shotiga urdi. Endi vashi dahshat og'rig'i bo'ldi. Uje qon kelyapti og'zimdan, qonni ushlab bo'lmayapti-da, uje qon chiqib ketyapti. Keyin shu bilan o'tiramdi dedi, chetda o'tirdim. Endi ili qonni o'tga tuflashga ham qo'rqaman yana kaltiyman. Ili qonni yutishim kerak. Harakat qilmasam qonimni yutyapman endi. Qonimni yutyapman, lekin oxiri chidolmadim, uje ko'pligidan oxiri tufladim. Qarasam, xuddi uje og'zimda qon qotib ham qolganmi, go'sht tushgandek bo'ldi.
Men endi o'yladimki, jaqtishim chiqib ketdi deb o'yladim-di. Chunki chakigimni yopa olmayapman-di. Jaqtishim ko'chdi bu yerdan. Nima singani xayolimda ham yo'q. Keyin shun bilan bo'ldi dedi. Kamerasiga borib qo'ydi. Kameraga endi chiqib ketayotgan paytimda to'xtadi. Emaylashdi. Hayron bo'ldim-di. Endi qilmasam bo'lmaydi o'g'lim, faqat lish bu qutulishim kerak. Emaylashgan aqlim. Emaylayotdim, kameragacha emaylab ketasan shu yerda. Ya'ni u yerda bir 20 metr joy bor. Koridordan emaylab yurishim kerak. Bo'pti, dedim, shu bilan emaylovdim. Orqamdan xonasidan chiqib o'tganda, ya'ni shunaqa udar berdi, u haligacha og'riydi. Endi dahshat orqamdan tepdi. Shu bilan yo'q, emaylab kameragacha anu oldimda dubak yurdi, xuddi kuchugini olib ketayotgandek kameragacha emaylatib bordi. Emaylatib bordi, shu bilan kameraga kirdim. Ertasi kuni как раз anaqa kelib qoldi. Advokatga chaqirishdi meni degan. Mundoqa basharamni qaradi, tushunmadim, nima bo'ldi basharingga dedi. Shim og'riyapti, dedim, shib ketgandim. Sam hoz to'xtab turdi, opera xonasiga kirib ketdi. Men aytaman, ish qilib opera hozir olib qolmasin bu yerda, chunki urganini biladi-yu, bu bashara bilan chiqazmaydi. Endi mening basharam 102 ta bo'lib qolgan. Mana bitta yana bitta dopalnitelniy 100 paydo bo'lgan. Oynaga qara, men o'zim tanimayapman. Keyin opera yo'q ekan, boshqasi chiqdi. Karpusnoymi kimdir? Bayinli formada chiqdi-da. Keyin nima bo'ldi yuzingga dedi. Tishim og'riyapti dedim. Sen ben bu xonada bo'ldimmi deb o'sha opera xonasini ko'rsatdi. Keyin ha dedim. Keyin oxiri hozir advokatga chiqib nima deysan? Sen tishim og'riyotganini aytaman. Boshqa narsa aytsang, qaray, masjidga qaytib kelasan, bilasan. Jamshid Nuriddinovning ishi va boshidan o'tganlari Farruh To'xtimametov faoliyatiga umuman aloqasi yo'q. Men bilan suhbatlashganlar ham Farruh To'xtimametov ularni qiynoqqa solmaganini ta'kidlashdi. Ammo umumiyatla sobiq podpolkovnik qiynoqlarga izn berganmi? Noqonuniy usullarni qo'llaganmi? Aka, men tergovchi bo'lib, protsessual shaxs bo'lganimdan keyin menga uni qo'llashimga hojati yo'q. Birinchidan, ikkinchidan, meni haqqim ham yo'q, huquqim ham yo'q unaqa ishlarni qilishga. Uchinchidan, u tergov hibsxonasi adenni bir boshqarma hisoblanadi. U boshqarmani ishiga tergov boshqarmasi aralashmaydi. Tergov boshqarmasining ishiga u boshqarma aralashmaydi. U shuning uchun ham ana ikkiga bo'lingan ayri adenli boshqarmalar ular. ...2014 yil may oyida Milliy xavfsizlik xizmatining o'nlab yuqori zobitlari ayni idoraning o'sha paytdagi birinchi rais o'rinbosari Shohrat G'ulomov imzosi bilan hibsga olindi. Farruh To'xtimametov birinchilardan bo'lib hibsga olingan edi. 12 kishini orasida men yalang'och o'tiraman. Boshqalarda kiyimi bor. Ya'ni nima uchun yopilishgan? Endi bular menga ruhiy ta'ziq o'tkazmoqchi bo'ldi. Kechqurun soat menga notanish bo'lgan shaxs keladi, shu hibsxona xodimlari bilan turg'izadi. Kechirasiz-ku, qo'pol bo'lsa ham onangni deydi. Ha, tushunmayman. Yana uxlamaymiz. Kaltaklaydimi? Dubinka bilan kiradi, bir marta uradi, chiqib ketadi. Nechi marta uradi? Bir marta uradi xolos. Ha, bir marta uradi, onangni deydi, chiqib ketadi. Avratimni shashka o'ynaydigan bilan yopib o'tiraman mashinada. Mashinada yopib o'tiraman. Nazoratchi keladi, olib tashla deydi. Xo'p deymiz, olamiz. Nazoratchi ketgan. So'ramadingizmi, nima uchun meni bunday holatga tushirdilaringni? Endi so'rasangiz, so'ramasangiz eshitmaydi. Shu paytda juda ham katta stress bo'ldim. Ahvolim juda ham og'irlashdi. Shundan keyin men chunki uje bir haftadan chamasi dorim ichmagan edim, evtiroksi hozir aytib berdim, evtiroksi ichsagina faoliyatimiz zip ushab turadi. Doktorga chaqirgan, doktor men mazam bo'lmayapti desam, sen o'yin qilyapsan, o'qiyapsan, bu qilyapsan dedi. Oxiri haqiqatan ham mazam bo'lmadi aka. Siz agar shu ko'chada o'tirganda shunaqa mazam bo'lmadi, bizani shu maskalilar bilan avtomat bilan ko'chada o'tkazib qo'yadi mana shunaqa. Aka, men sizga ko'rsatardim.
Şu yerde oturas, mamlaka yerde oturas, sizden hiç ne kadar edi. Biz hamamız zabit bo'lsak, bir xizmat vakolatidan chetga chiqish faoliyatlarini qo'yildi. U ham qanaqa qo'yildi? Hibsxonadan olib chiqadi, qo'l qo'ydi, olib kirib ketadi. Qo'l qo'ydi, olib kirib ketadi. Na o'qishga beradi, na boshqaga beradi. Endi uni hammasini protsessual qilib olishadi, ya'ni videolarga olib, anaqa qilib olishadi. Aga tergov hibsxonasiga olib kelgandan keyin men islomiyman hozir aka. Shu kunni o'zida uyimizga borib, qora niqoblilar bilan, ya'ni spetsnaz bilan kirib tintuv o'tkazishgan. Onam o'qituvchi kasal holatiga eshigini ocha olmaganlar. Endi bilasiz, katta yoshli ayollarni ocha olmaganlarga kirib avtomat tirab sanab oling undoq, sanab oling mundoq deb ana qilishgan. Menga eng achinarlisi shu bo'ldi-ki, Farruh To'xtamametovni 45 kun hibsda ushlab turgan shaxs general Shohrat G'ulomov o'tgan yil bir umrlik qamoq jazosiga hukm etildi. Farruh To'xtamametov O'zbekistonga hamon sodiq ekanini ta'kidlaydi. Ammo uni evrilishlarga yuz tutayotgan vatanida nimalar kutyapti? Farruh To'xtamametov tabobat olib bo'lgach albatta O'zbekistonga qaytishini aytadi.